Ishonch savdo do'koniga xush kelibsiz. Bu yerda sizlarni nafaqat sifatli mahsulotlar, balki katta chegirmalar va xushmuomala xodimlar kutadi. Keling, sizlar bilan birgalikda ichkarini ko'rib chiqamiz. Ayollarimiz ko'proq qaysi vitrina oldida to'xtab qolishadi? Albatta, tillo buyumlari. Tillo buyumlarimizga 15% lik chegirma yoki 20% lik bonus 10 fevralgacha amal qiladi. Холодильник lardan televizorlargacha barcha maishiy texnika buyumlarimizga chegirmalar mavjud. O'zingizga yoqqan mahsulotni tanlaganingizdan so'ng sizni shartnoma bo'limi kutmoqda. Sotuvchi maslahatchi bizga mahsulot haqidagi barcha kerakli maslahatlarni berdi va biz maxsus kartani olib shartnoma bo'limiga yo'l olamiz. Shartnoma bo'limidagi xodimlarimizga maxsus kartani beramiz va karta orqali biz tanlagan mahsulotni 5 daqiqada rasmiylashtirib berishadi. Mahsulot berish bo'limida ham barcha hujjatlarimizni rasmiylashtirgandan so'ng tajribali mutaxassisimiz mahsulot sifatini tekshirib beradi. Undan so'ng manzilimizga yetkazish va o'rnatib berish mutlaqo tekin. To'liq jarayon sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, barchangizni Ishonch do'konlarida kutib qolamiz. Ko'rishguncha sog' bo'ling.